chinning sharqiy uney viloyatida afg'oniston inqiroziga bag'ishlangan xalqaro uchrashuv bo'lib o'tmoqda unda chin jamg'ur raisi shi zinpin afg'onistonga qo'shni davlatlarni afg'on mardumini qo'llash uchun qo'llaridan kelgan amallarni ko'rishga da'vat qildi muzokaralar Rossiyaning Ukrainaga tajovuzi manjarasida bo'lib o'tmoqda toliblar namoyandasi ham ishtirok etayotgan ushbu uchrashuvda Rossiya tashqi ishlar vaziri sergey lavrov g'arb davlatlarini afg'onistondagi joriy iqtisodiy inqirozning kelib chiqishida ayblab endilikda mamlakatni qayta tiklash uchun mablag' ajratishlari kerakligini aytgan notuning 20 yillik harbiy huzuri yonida afg'on xalqiga begona bo'lgan qadriyatlarni joriy etish bo'yicha muvaffaqiyatsiz tajribalardan so'ng hozirgi insoniy bo'ron va afg'on iqtisodining ayanchli ahvoli uchun bevosita g'arb javobgardir shuning uchun inqirozdan chiqish va vaziyatni barqarorlashtirish uchun asosiy moliyaviy yukni o'z zimmasiga olishi kerak ayni damda rusiya tashqi ishlar vaziri sergey lavrov tolibonning ilk diplomatik vakilining maqomi moskovda tasdiqlanganligini ma'lum qilgan tolibon diplomati hozircha rasman o'z ishini boshlamagan ammo bir oy avval nomzodi tanishtirilgan